Agar kontrast dushi foydalarini bilganingizda, har kuni bu dushdan foydalangan bo'lardingiz. Kontrast dush nafaqat ortiqcha vazn tashlashingizga yordam beradi, metabolizm jarayonini yaxshilaydi, qon aylanishini yaxshilab beradi, bakteriyalarga, viruslarga qarshi kurashadi, immunitet tizimini mustahkamlaydi. Bundan tashqari, asabiylikka ham eng yaxshi vosita hisoblanadi. Agarda kontrast dushi kechasi qabul qiladigan bo'lsangiz, uyqingiz yana ham yaxshilanadi. Kunduzi qabul qiladigan bo'lsangiz, energiyaga to'yishni boshlaysiz. Kontrast dush qabul qilish uchun albatta oddiy dush qabul qilganingizdan keyin yelkangizdan birinchi muzli suvni qo'yasiz, undan keyin issiq suvni qo'yishni boshlaysiz. Shu holatda 7 marta takrorlaysiz. Boshlayotganingizda birinchi marta 2-3 minutdan boshlashingizni maslahat beraman. Agar sizda kasalliklar bo'lsa, surunkali, misol uchun mastopatiyangiz bo'lsa, yoki shamollashingiz bo'lsa, homilador bo'lsangiz, emizuvli bo'lsangiz, kontrast dush qilish sizga mumkin emas. Kontrast dush kimlarga mumkin, mumkin emas degan savolni juda ham ko'p berasiz, bilaman. Bu bo'yicha ham men sizga to'liq ma'lumot tayyorlab qo'ydim. Kommentariyaga kontrast dush deb yozib qoldiring, direktdan jo'natib qo'yaman.